demak uchinchi misolda davom etamiz uchinchi misolda bitta nuqtadan bitta nuqtadan og'ma va tekislik og'ma va perpendikular tekislikka o'tkazilgan va mana shunday shakil bunday qilib chizib olamiz tasavvur qilish uchun tik holatda turibdi yana va bizda og'mani uzunligi berilgan ekan og'mani uzunligi 10ga teng va perpendikulyarniki esa 6 ga 6 ga teng va bizdan og'ma va tekislikni proyeksiyasi ya'ni og'mani og'ma ağmə, berilgan ekan berilgan ekan bu tekislikni topishimiz kerak bu ko'rinib turibdiki to'g'ri to'g'riburchakli uchburchak ya'ni hisoblab ko'ramiz o'zi formulamiz s ning kvadrati ning kvadrati plyus b ning kvadrati gipotenuza berilgan ekan ya'ni 100 teng berilgan ekan demak ni topishimiz kerak ning kvadrati plyus o'ttiz olti oltining kvadrati va bu yerda a teng 8 kelib chiqadi bu yoqqa olib o'tadigan yani, bo'lsak 64, 64 dan 8 kelib chiqadi bu yerimiz sakkizga teng va bizda javobimiz s variantida berilgan ekan